Rotorni kasilka bo'yicha yana shuncha berib o'taman. Hozir motoblokka o'rnatilgan. Ko'pchilik o'ralmaydi, chaynab ketadi deydi. Yo'q, chaynamaydi bu. Buni faqat o'zini anaqasida qo'yish kerak. Normasida qo'yish kerak mana. Terilgani, motoblokka o'rnatilgani. Terilgan. Bittalik rotorni kasilka mana 90 sm bo'ladi. Uzunligi 3 bıçağı bo'ladi. Aylanış tezligida urib ketadi. Sekinroq yurib urish kerak buni. Ko'pchilik shoshadi, tez uraman. Yo'q, qanaqa emas. Sekinroq urish kerak. Keyin ulanishi. Ulanish jarayonlari. Rotorni kasilkani, korobkaga ulanish jarayonlari. Mana bu ko'pchilik stupitsa nima vazifani bajaradi deydi. Mana stupitsa. Bu motoblokni zadniga, bu rotorni qo'yganda motoblok zadniga yuradi. Zadniga yurganda oddiy universallarda zadni bitta skorost bo'ladi. A stupitsani qo'yilsa, zadniga ham ikkita skorost yuradi. Universal motoblokda bitta xavfli tomoni bor. Agar skorostga urib qo'yib, septenani qo'yib yuborsa, çünkü rol aylangani buna qasiga orqa qarab ketib qoladi. O'z aslida bu oldi, yo'q orqa bo'ladi. Motoblok rotorni kasilka o'rnatilganda yoki zadga, mana bunaqa zadga ham o'rnatilganda bu zadniga yuradi. Zadni bu bo'lib qoladi. O'z aslida oldi, yo'q orqa bo'ladi. Zadga o'rishda faqatgina zadniga rol burilib keyin bu qo'yiladi. Bu ham bujatga ham qo'yiladi. Bu ham qo'ysa bo'ladi. Bujatkaga ham, bunga ham bedavorotga paytman. Stupitsa qo'yilsa, ish samaradorligi yanada yaxshi bo'ladi. Ko'pchilik nima qilaman deydi. Yo'q, ish samaradorligini oshirib beradi. Mana bunaqa shiroki balonimizdan qo'ysa, bundan ham alohida sotiladi. Shiroki balondan qo'ysa, shunda mana teks bo'ladi tagi. O'shanda samaradorlik, urish samaradorligi yanada oshadi. Yani da oşadı. Yani murabilerimiz hem geldi. Bülent hem terip çıkanmış. Bu da haklısı. Yığılmayan kolat da buladı. Şuna ki. Ana drabilgelerimiz var. Murabiler bana indi yığılı yaptı da haklısı. Murojaat için Toshkin şaharı bu içi. Zoyer. İsmim Zoyer. 90'lik 370 0280. Uzun sotama. Gelen blogger mas mı? Qashqadaryo bo'yicha Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanida ukam bor. Ismi Yusuf, nomeri 90'lik 005 41 45. 90'lik 005 41 45. Yana yozib ham qo'yaman. Kredit masalasi bo'yicha ukam bilan gaplashasizlar. Kredit bo'yicha men bilan emas. Kredit pul o'tkazish bo'yicha ham bo'laveradi hammasi.